O'zbekiston mustaqil bo'lganidan buyon 6 marta prezidentlik saylovi o'tkazildi. Bular 1991, 2000, 2007, 2015, 2016 va 2021 yillardagi saylovlar. Orada 3 marta referendum tashkillashtirildi. Bu referendumlar ma'qullagan konstitutsiyaga o'zgartirishlar hokimiyat muddatlari uzaytirilishiga yo'l ochdi. Odamlar ishonaman, nima uchun ovoz berayotganini o'zi biladi. Ya'ni ertangi kunimiz uchun, ya'ni yurtimiz tinchligi uchun 1991 yilgi prezidentlik saylovi mustaqil O'zbekiston tarixidagi ilk va oxirgi muqobil saylov deb ko'riladi. 29 dekabrdagi saylovda muxolifat nomzodi Muhammad Solih rasman 12% ovoz to'plagani e'lon qilingan. Respublikasi konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. 1995 yilgi referendumda prezidentlik muddatini 5 yildan 7 yilga uzaytirishga qaror qilindi. O'sha yili Adolat va Milliy tiklanish partiyalari tuzildi va bu partiyalar a'zolari prezidentlikka nomzod sifatida ilgari surildilar. 2000 yilgi saylov prezident Karimovga yagona raqib Xalq demokratik partiyasi nomzodi Abdulhafiz Jalolovning saylov uchastkasidan chiqishi bilan jurnalistlarga Islom Karimov uchun ovoz berganini e'lon qilgani bilan yodda qoldi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti kabi xalqaro institutlar mustaqil O'zbekiston tarixidagi birorta saylovni erkin va adolatli deb topgani yo'q. Buning asosiy sababi nimada? I think any country that doesn't have free and fair elections as judged by the most credible agar saylovni kuzatadigan eng ishonchli xalqaro tashkilotlar xulosalaridan kelib chiqilsa ham dunyodagi biror bir mamlakat saylovini to'laqonli, erkin va adolatli deb atab bo'lmaydi. Sababi shuki, rasmiylar nazoratni ushlab turishni istaydilar. Muxolifatdan qo'rqqan mamlakatlarning rasmiylari erkin saylov o'tkazmaydilar deyish to'g'riroq bo'ladi. Ular muxolifat bo'lishini xohlamaydilar. Muxolifat jamiyatda o'zgacha fikrlarni paydo qilishini istamaydilar. Hozir prezident Mirziyoyev siyosiy kun tartibni nazorat qilyapti deyish haqiqatga to'g'ri keladi. Men yaqinda O'zbekistonda bo'lib qaytdim. Odamlar bilan suhbatlashar ekansiz, mashhur ekaniga ishonch hosil qilish mumkin. Bu yerda u muqobil siyosatchilarga yo'l bermaganini ham qayd etib o'tish joiz. Uning mashhurligi bir manbasi insonlar o'zlari uchun muqobil nuqtai nazarni kashf qila olmaganlarida. Erkin saylov o'tkazmaslik bosh sababi nazoratni qo'ldan bermaslik istagi. Hamma narsani o'z nazoratida ushlash avtoritar tizimlarga xos tendensiya. Men avtoritar mamlakatlarda ko'radiganim umumiy jihat shuki, hokimiyat omma o'zini qanday his qilayotgani haqida tasavvurga ega emaslar. Chunki ommaga o'z fikrini ifoda etish kanallari to'silgan. O'zbekiston misolida oladigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlar ancha mashhur va odamlar u yerda o'z munosabatlarini bildirishadi ham. Boshqa tomondan ular o'z-o'zini senzura qilishga ham majburlar. Bu esa hukumatga xalqning asl kayfiyatidan xabardor bo'lishni qiyinlashtiradi. Buning yorqin misolini biz o'tgan yozda Qoraqalpog'istonda ko'rdik. Boshqaruvchilar bilan qo'l ostidagilar o'rtasida bog'liqlik yo'qligi barcha avtoritar tuzumlarga xos muammodir. Disconnect between the rulers and the ruled is a problem in all authoritarian countries. Prezident Mirziyoyev qudratga kelganidan keyin demokratik islohotlarga umid uyg'ondi. O'zbekiston saylovlariga qiziqishini yo'qotgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti yana kuzatuvchilar yubordi. OBSEning kuzatuvchilar missiyasi rahbari Tana de Zulueta O'zbekiston saylov tizimidagi ijobiy o'zgarishlardan qoniqish ham izhor etdi. 2021 yilgi prezidentlik saylovi haqida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti ko'p kutilgan turli ijobiy o'zgarishlar sodir bo'lganligiga qaramay, bu islohotlar chin ma'nodagi pluralistik muhit yarata olmaganini namoyish qildi degan xulosaga keldi. Xo'sh, Mirziyoyev nega muddatidan oldin prezidentlik saylovini o'tkazishga qaror qildi? Well, I mean, of course, the government has said, or President Mirziyoyev has said that he's a kind of to refresh his mandate. President Mirziyoyev konstitutsiyaviy islohotlardan keyin mandatini yangilash zarurligini aytdi. U hokimiyatda qolish yoki qolmasligi borasida xalq qaror qabul qilishi lozim dedi.
Mirziyoyevga qarshi turadigan haqiqiy muxolifat bo'lmagani uchun ham bu saylov qarori boshqa xulosalarga ham undaydi. Bunday qarorga kelinishiga boshqa omillar ham turtki bergan bo'lishi mumkin. Mening nazarimda Mirziyoyev saylovni muddati tugaydigan 2026-yil emas, hozir o'tkazishga qaror qildi. Bundan ko'zlangan muddao siyosiy vaziyatni o'z nazoratida ushlab turish. Bunda o'tgan yilgi zo'ravonliklardan keyin Qoraqalpog'istonda saqlanib qolayotgan taranglik inobatga olingan bo'lishi mumkin. Shuningdek, Ukrainadagi urush tufayli geosiyosiy vaziyat ham juda bashorat qilib bo'lmas bo'lib turibdi. Shuning uchun ham prezident Mirziyoyev saylovni hozir o'tkazib olib, saylov bilan bog'liq masalalarni 7 yil nariga surib turishni afzal bildi degan fikrdaman. And then put the electoral business, presidential elections away, out of off the agenda for another 7 years. Prezidentlik saylovidan keyin O'zbekiston qanday bo'ladi? Jamiyat erkinlashishi istiqboli qanday? Tabiiyki, men O'zbekistonda suhbatlashgan insonlar, jurnalistlar, fuqarolik jamiyati faollari, balki prezident Mirziyoyev saylovdan keyin murvatlarni bo'shatar deb umid qilishmoqda. Matbuot va fuqarolik jamiyatida ko'p odamlar gaykalar qotirilganini qayd etishdi. Blogerlar hibsga olindi, qamoqqa tashlandi. Matbuot va ijtimoiy tarmoqlar ustidan nazorat kuchaytirilgani kuzatildi. Bunga sabab apreldagi konstitutsiyaviy referendum va prezidentlik saylovi deb ko'rildi. Prezident Mirziyoyev o'z hokimiyatini keyingi 7 yilga mustahkamlab olganidan keyin gaykalar bo'shatilar degan umid bor. Men bu borada bashorat qila olmayman. Jamiyat erkinlashishi bilan bog'liq bu umidlarning qanchalar ro'yobga chiqishi prezident Mirziyoyevga bog'liq. I guess it's up to President Mirziyoyev to justify those hopes.